Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Biz navbatdagi mavzu mashg'ulotimizni boshlaymiz. Bugungi mavzu mashg'ulotimiz mavzui texnik xizmatning hayotiy sikli. Ikkinchi slaydda mavzumiz rejasi va tayin so'zlar iboralar keltirilgan. Birinchi, umumiy kutilgan narxni minimallashtirish uchun optimal texnik xizmat ko'rsatishni rejalashtirish. Holat emlashayotgan ko'prikning xavfsizlik ta'minlash uchun uning xizmat vaqtida iqtisodiy samarali saqlanishi kerak. Hayotiy sikl narxini minimallashtirish hayotiy siklni optimallashtirish uchun keng foydalaniladigan kriteriy hisoblanadi. Ko'prikning oldindan belgilangan xizmat muddati vaqtida kutilgan hayotiy sikl narxining SYT umumiy ifodasi quyida keltirilgan. 18-12 ifoda. Bu yerda S eng boshlang'ich narxi, SM texnik xizmat narxi, S inspeksiya narxi va S fail kutilgan nosozliklar narxi. Kutilgan nosozliklar narxi quyidagi 18-13 ifoda yordamida aniqlanadi. Loyihalashtir xarajati va yangi ko'prikning qurilishini, inson jarohatlarining kutilgan xarajati, foydalanuvchi xarajatlari va boshqalarini hisobga olgan holda quv ratsional yo'l bilan baholanishi kerakdir. Optimal xizmat rejasi oldindan belgilangan xizmat muddati T-Life vaqtda kutilgan umumiy xarajatlar SYT 18-12 tenglamaga binoan ushbu tenglamni minimallashtirish hisobiga yechimi topilishi mumkin. 18-15A, 18-15B, 18-15C tenglamalar. O'zgaruvchan loyiha 15-15A tenglamada ko'rsatilgandek, birinchi va ikkinchi texnik xizmat qo'llanishi TMN1 va TMN2 vaqtlar hisoblanadi. P F-Life nosozlikning ehtimoliy turish muddati ko'pi bilan PF nosozlikning chegaralik ehtimol bo'lishi kerak. Optimal texnik xizmat qo'llanish vaqtlari bilan bog'liq nosozlikning vaqtga bog'liq ravishda ehtimolligi 18-14 rasmda ko'rsatilgan. Quyida rasmda. Bu rasmda ko'rsatilgandek 50 yil davomida SYT'ni minimallashtirish uchun birinchi va ikkinchi texnik xizmat qo'llanishlarini 16.67 va 33.33 yillarda bajarilish kerak. Va SYT'ga bog'liq xarajatlar 210.15 ga teng bo'ladi. Bundan tashqari, shikastlanishni aniqlashning ehtimolini va nosozlik xarajatlarining ta'siri sifatida va texnik xizmat rejalashtirsa tekshiruvning sonini inobatga olgan holda ehtimoliy yondashuvni taklif qilgan. Texnik xizmat harakatlarini har xil turlarini hisobga olgan holda optimal texnik xizmat rejasi yaratish uchun eng ilg'or ehtimol yondashuvlar tomonidan o'rganilgan. Nevs va boshqalar bunda o'z hissasini qo'shgan. Ikkinchi, xizmat muddatini maksimallashtirish uchun optimal texnik xizmatini rejalashtirish. Holatda emlashayotgan ko'prik strukturasini xizmat muddatini mos texnik xizmat harakatlari orqali uzatish mumkin. 18-9 rasmda ko'rsatilgandek, ko'prik o'tkazuvchanligini yaxshilashni va texnik xizmat harakatlarini so'ng xizmat tashkil etish mumkin. Soddalashtirgan misol quyidagicha. Faraz qiladigan bo'lsak, PS ko'prik ishonchliligi PSD quyidagi vaqtda qisqaradi. Qachonki PS ishonchlilik 0.99 dan PS 3 chegaraga yetsa, ko'prikning xizmat muddati aynan shu vaqtda aniqlanadi. Biror texnik xizmatsiz T-Life o xizmat muddati 22.23 yil bo'ladi. Faraz qiladigan bo'lsa, ikki texnik xizmat harakatlari bajariladi va PF nosozlik ehtimoli har bir texnik xizmatdan so'ng 10 darajasi minus 6 ga qisqaradi. Optimal texnik xizmatni rejalashtirish uchun optimallashtirish muammosi quyidagicha ifodalanadi. Topish uchun
maksimallashtirish uchun va sharoit uchun. 16, 18, 16, 18, 16, B, 18, 16, C ifodalar. Birinchi va ikkinchi xizmat mos ravishda 22 yuzdan 23 va 44 yuzdan 46 yilda xizmat muddatini T-Life maksimallashtirish uchun qo'llanilishi kerak. Birlashgan T-Life 66.173 yil tashkil etadi. Ushbu natijada xizmat muddatini maksimallashtirish uchun qachonki PF ishonchliklari PF3 chegarasiga yetsa, texnik xizmat bajarilishi kerakligini ko'rish mumkin. Maksimum xizmat muddati 66.107 yilda T-Life vaqt davomida kutilgan umumiy xarajatlar S7 18 4.2 bo'lining oldingi misollarda xarajatlar bilan birga taxmin asosida 212.107 tashkil qiladi. Yuqorida ta'kidlagandek, texnik xizmat xarajatlari tekshiruv natijalarida shikastlanish aniqlanganda qo'llanilishi mumkin. Bundan tashqari texnik xizmat xarajati yechimini aniqlovchi uchun tavakkal munosabatga bog'liq. Agar shikastlanish aniqlansa, yechim aniqlovchi ta'mirlar zudlik bilan talab qilinishi yetish kerak. Bunday tavakkalga munosabat shikastlanish aniqlanganda texnik xizmat qo'llanilishi ehtimoldan ko'rib chiqish mumkin. Shikastlanish aniqlanishi ehtimol va texnik xizmat orasidagi munosabatni keyin va boshqalar ko'rib chiqqan va yomonlashayotgan ko'pliklarning xizmat muddatini maksimallashtirish uchun optimal tekshiruv texnik xizmat rejalashtirish bo'yicha ehtimoliy yondashuvni taklif qilib bergan. Uchinchi, ishonchlilik asosida ko'prik hayoti siklining optimal texnik xizmatini rejalashtirish. Hodisani o'rganish. Mavjud ko'prikning hayotiy sikl tahlili texnik xizmat harakatlarining ta'sirini ko'rib chiqishni va ularning ko'prik o'tkazuvchiligi bilan bog'liq noaniqliklarni va xarajatlarni, noaniqlik tufayli uni baholashni va bashorat qilishni talab qiladi. Ishonchlilik ko'rsatkichi profili noaniqlik tufayli yomonlashayotgan ko'priklarning optimal texnik xizmat boshqaruvi uchun foydalaniladi. 18-15 rasmida xizmat muddati maksimallashtirish uchun optimal texnik xizmat rejasi, ishlab chiqilgan rejasi ko'rsatilgan. Muddatlar qaysi yilda va qanday bosqichlarda. Ushbu hodisa o'rganish mavjud Colorado avtomagistral ko'prigida o'tkazildi. Ushbu ko'prikning batafsil tavsifi mavjud bo'lib, texnik xizmat xarajatlarisiz ko'prik plitasini ishonchli ko'rsatkichi profili quyidagiga teng bo'ladi. Ishonchli ko'rsatkichi profili bilan bog'liq noaniqliklarni hisobga olib, ko'prik plitasi ehtimoliy hayotiy sikl tahlili bajarilishi mumkin. Optimal texnik xizmat rejalashtirish plitaning o'rtacha xizmat muddatini maksimallashtirishdan iborat. Ishonchli ko'rsatkichi beta uning ostonasiga yetganda ko'prik plitasi xizmat muddati T-Life vaqt kabi aniqlanadi. Optimallashtirish muammosi ifodalanish quyidagicha: 18-18A ifoda va maksimallashtirish esa 18-18B ifoda. Bu muammoning loyiha o'zgaruvchisi texnik xizmat qo'llanish vaqti T mayn hisoblanadi. 100 ming o'lcham misoli bilan Monte Carlo modellashtirish 18-17 tenglama asosida ishonchlilik ko'rsatkichini bashorat qilish uchun foydalaniladi. Maqsad o'rtacha xizmat muddati Y maksimallashtirish hisoblanadi. T mainning optimal qiymati 20.81 yilni tashkil qiladi va birlashgan holda 45.13 yilni tashkil qildi. Texnik xizmat harakati 20.81 yilda yil optimal vaqtda qo'llanilganda bashoratlangan ishonchlilik ko'rsatkichi tarqalishining o'zgarishi 18-16B rasmida tasvirlanadi. Texnik xizmat aralashlarining qatorlarini hisoblab, ishonchlilik asosida optimal texnik xizmat rejalashtirishning keyingi o'rganishlarini va xarajatlarini Frank Golub va boshqalar amalga oshirgan va ularning adabiyotlarida topish mumkin. On 16-18 rasmi texnik xizmat
bilan ishonchli ko'rsatkichini profili va b xizmatni maksimallash uchun optimal texnik xizmat bilan bog'liq ehtimol ishonch ko'rsatkich profili ko'rsatilgan mana. Shu bilan ma'ruzamiz tamom. Quyidagi slaydda nazorat savollari keltirilgan. E'tiboringiz uchun rahmat.